Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Habib Nurmagomedov kutilmagan tarzda Dustin Poirierga trash talk qildi. Sentyabrda bo'lib o'tadigan Lobby Lawyer va Nick Diaz jangiga UFC'ning top va yarim o'rta vazni Jorge Masvidal fikr bildirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kuni sifatli va tezkor video uchun bitta dahshat like bosing. Boshqa narsa kerak emas. Hammangizga katta rahmat. Video 1xbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda top va janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Sentyabr oxirida bo'lib o'tadigan Lobby Lawyer va Nick Diaz jangiga UFC'ning top va yarim o'rta vazni Jorge Masvidal fikr bildirdi. Uning gaplari: "Albatta, men bu jangga qiziqmoqdaman. Robbini yaxshi ko'raman. Biz u bilan 4 yil davomida birga treningovka qilganmiz. U juda ham yaxshi jangchi, yaxshi bola va zo'r jangchi. Ammo mening fikrimcha 4 yil oldin bo'lgandagi jangchi emas. Men Nick Diazning janglarini 8 yildan beri ko'rmayman. Chunki bu jangda nima bo'lishi haqida gapirgim ham kelmayapti. Men Nick zo'r formatidami yo'qmi, bu narsani ham bilmayman. Chunki 8 yil bu juda ham katta muddat. Bundan tashqari Robbi ham o'zining oxirgi jangida o'ziga o'xshamagan. Ammo men pul qo'yishimga to'g'ri kelsa, katta ehtimol bilan Nick g'alabasiga yaqinroq bo'lardim. Menga keladigan bo'lsak, meni qiziqtiradigan yagona jang bu Kamaru Usman bilan jang. U bilan jangni bir bor olish uchun qo'limdan kelgan barcha ishni qilaman. Colby Covington bilan jang qilish kerak bo'lsa, bu ishni ham qilishga tayyorman. Men oxirgi maqsadim bo'lsa, bu Usman bilan jang va buni olishga harakat qilaman. Bundan tashqari hozir menga pul kerak. Akuki pollarga maxsus taklif qilishim mumkin. Men ularni uraman. Shunga UFC Thriller bilan gaplashing. Thriller bo'lsa UFC bilan gaplashing. Qani ketdi deb aytib o'tdi Masvidal. Bundan tashqari Amerikani 45-chi prezidenti Donald Trump Jorgeni qo'llab-quvvatladi va Akuki pollarga Jorgeni xohishini yetkazdi. Esat Botman do'stli Jorge Masvidal va Amerikani 45-chi prezidenti yaqin do'stlar. Shu sababdan Donald Trump uni qo'llab-quvvatlamoqda va albatta biz bilamiz Jorge Masvidal UFC bilan shartnoma bor. Shu sababdan UFC uni boks jangiga qo'yormasligi mumkin. Bundan tashqari Dana White Akuki pollarni yoqtirmaydi. Shu sababdan Dana White Jorge Masvidalni qo'llab turgan ekan, menimcha biz bu jangni ko'rish ehtimolimiz juda ham katta. Chunki Dana White va Donald Trump juda ham yaqin do'stlar. Albatta do'stlar, siz bu jangga qiziqayotgan bo'lsangiz, bitta dahshat like bosing, qancha ekanimizni ko'ramiz. UFC'de muvaffaqiyatli debyut qilgan Paddy Pimblett haqida UFC'ning bo'lajak yulduzi Shon O'Malley fikr bildirdi. Uning gaplari: "Paddyning jangi meni hayron qoldirmadi. Men la'nati, bu juda ham zo'r jang demagan bo'lardim. Ha, u yaxshi. Uni joyi shu yerda UFC'de. U boshqa janglarda qanday ekanligini ko'rishimiz kerak. Bilmadim, ko'ramiz. Biz bu tarix qanday davom etishini ko'rishimiz kerak. Uni qanday mashhur qilishayotgani qiziqarli. Ular uni mandek qilmoqchilarmi? Ya'ni u konserva bankalari bilan 7-8 yil jang qiladimi? Yoki unga topovi jangchi beradilarmi? Men top 10 unga to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman", deb aytib o'tdi Shon O'Malley. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarni fikringizdan bildiringlar. Paddy Pimblett debyutidan keyin siz unga qiziqib qoldingizmi? Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. UFC'de yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov kutilmagan tarzda Dustin Poirierga trash talk qildi. Habib Instagramiga Dustin Poirier bilan jangidagi rasmlarni qo'ydi. Eslatib o'taman, bu jang 2019-yilda bo'lib o'tgandi. Habib eng qaltis rasmlarni tanlab qo'ygan va ushbu gaplarni yozib qoldirdi. Va vaqt keladi, sen ularni to'g'ri ma'noda ovozni o'chirib qo'yasan. Do'stlar, ko'pchilik bu narsani tushunmadi. Chunki Habib Dustinga yaxshi munosabatda edi va nega sen bu narsani qo'yding deb ko'p muxlislar pastda kommentariyada yozishdi. Habibdan bunday narsalarni kutsa bo'lmas edi va bu birinchisi edi. Yaqinda Habib Oliveira bilan jangidan oldin Dustinga omad tilagandi va u yengil vazn kelajagi deb aytgandi. Endilikda bo'lsa bunday narsa bo'lmoqda. Albatta do'stlar, shaxsan siz, ha aynan siz bunga o'zingizni fikringizni bilding. Nima sababdan Habib Nurmagomedov bu rasmlarni qo'ydi? Chunki u Dustin Poirier bilan yaxshi munosabatda. Misol uchun Conor McGregor bilan yoki boshqa dushmanlari bilan bu rasmni qo'ysa bo'lardi-ku. Shu sababdan bu haqda sizlarning fikringizni o'qish menga juda ham qiziq bo'ladi. Albatta Habib Nurmagomedov qilgan ishini to'g'ri deb o'ylaysizmi yoki bunday o'ylamaysizmi? Shuning uchun ha do'stlar, hamma fikringizni pastga yozib qoldiringlar. Do'stlar, bugunga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlar shular edi. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lamiz. Video qamus like bosamiz. Keyingi videoda uchrashguncha xayr.